Javohir to'xtasang-chi. Qoch. To'xta, to'xta. Qoch bosib ketaman. Yetib olay. Yomon charchatdik odam bor-u. Bolalar, maktabni bitirishimizga ham 1 yil qoldi. Kimda qanaqa rejalar bor? Meni o'quv markazi kutib turibdi. Shuncha yil o'qimagan kitoblarimni bitta-bitta o'qib chiqaman. Keyin amallab davlat universitetiga o'qishga kirib olsam bo'ldi. Bu yog'i bir gap bo'lar. Senchi? Menda ham shu. Diplom olsak, ish topilar. Xo'p, amallab universitetga kirding ham deylik. Amallab diplom ham olarsan. Ishga kirding ham deylik. Keyinchi? Misol uchun men bu variantdan allaqachon voz kechganman. Unda nima qilmoqchisan? Men xorijda o'qimoqchiman. Cheksiz networking. Xalqaro standartlar. Talabalik davrida yo'q, startupga qo'l uraman. Kelajakda o'zimni katta biznesim bo'ladi. Va kelajakda ishchi bo'lib emas. Minglab xodimlarga ish beruvchi bo'lmoqchiman. Mana qara, sen fantastik tush ko'ribsan, a? Yo, bu tush emas. Bilasanmi? Sen o'zimizdagi institutga kirolsang ham katta gap. Chet elda senga hech kim ko'z uchib turgani yo'q. Yo'q, Toshkentga ketmoqchiman. Yangi loyiha haqida eshitdim. U yerda chetga o'qishga tayyorlashar ekan. Bu hafta tayyorgarlikni boshlamoqchiman. Qani ko'ramiz ekanda. Biz ham shu haftadan tayyorgarlikni boshlaymiz. Bo'pti, kech qolyapmiz, bolalar. Ketdik. Bo'pti, yuringlar. Dilshod, Dilshod, tabriklar do'stim. Men o'qishga kirdim. Endi men talabaman. Men ham talaba bo'ldim. Kursdosh, do'stim. Kursdosh bo'ldik. Tabriklayman. Seni ham tabriklayman, do'stim. Javohirda xabar yo'qmi? He, bilmadim. Yurgandir-da Amerika pa Amerikani xayol qilib. Endi o'sa. Xayol qilasiz-da. Chet elda senga hech kim ko'z uchib turgani yo'q. Ha. Bilardim. Men borgan joyim o'xshamadi. Nima qilamiz endi? Bo'pti, men ishlarim bor edi. Tashab qo'yaman. Yo, o'zim ishlarim bor edi. Yetib olarman. Bo'pti, gaplasharmiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chorsigacha 10,000. Kam, ko'p kam? Boshqa iloji yo'q-da, aka. Yangi firma ekan.
Belki omadımız gelir. Belki. Kütür uğrarken de ha? Sizler bilen rahbarımızın özleri gepleşerkenler. Geleyler dostlarım. Cevahir? Şu Mongi'den geldi. Sen fantastik çıkıyorum sana. Bu sen. Hayat parası. Ana yanda siz maksadınız hakkında oylak koyun. Kimin yoludan bormoqchisiz? Xohlasangiz bizde munosib taklif bor. Keling, orzularimizga erkinlik beramiz va qadamni kattaroq tashlaymiz. Agar siz 9-chi, 10-chi, 11-chi sinf o'quvchisi bo'lsangiz yoki mahalliy oliy ta'lim muassasalariga tayyorlanayotgan abituriyent bo'lsangiz, demak sizda ham Amerika va Yevropaning nufuzli universitetlarida grant asosida o'qish imkoniyati mavjud. Buning uchun hoziroq Target xalqaro maktablarida har yili maxsus tashkil etiladigan Bunker loyihasiga ro'yxatdan o'ting. Darslarimiz TESOL, TOEFL, IELTS, SAT sertifikatlariga ega bo'lgan mahalliy va angliyalik, amerikalik va eronlik o'quvchilarimiz tomonidan olib boriladi. Loyiha doirasida yotoqxona, 24 soat ishlaydigan kutubxona va 3 mahal ovqatlanish yo'lga qo'yilgan. Bu hali hammasi emas. Biz nufuzli chet el universitetini tanlash, vizaga kirish va olish jarayonida 100% yordam ko'rsatamiz. Qolaversa, IELTS, SAT xalqaro sertifikatlariga ega bo'lish imkoniyatini taqdim etamiz va orzularingizni ro'yobga chiqarishga ko'mak beramiz. O'ylab ko'ring. Sifatli ta'lim atmosferasi, maqsadli sinfdoshlar davrasi, konsalting va barcha qulay sharoitlar bir manzilda. O'zbekistonda bu imkoniyatni sizga faqat biz taqdim etmoqdamiz. Ishonamizki, siz kelajakda oddiy ishchi emas, jamiyatga foyda keltiruvchi ish beruvchiga aylanasiz. Target International School. Improve your self-value.